Farhod ve oshnamizning mahallalari uzun qilib gilamlarni soldik. Mana o'ylari yasat qo'ydik. Taraddudlar ketyapti. Xo'p, mana ukalari yonga onajon deb turib yozdirdi. Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. İnşallah bu sebep siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmatulloh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Muhtaram azizlar, Allah Haq Subhanehu ve Teala'ya şükranelerimiz bulsun ki, yurtimizde hamma sahada islahatlar güzel tarzda ada bo'layotganini guvohi bo'libdilar ekanmiz. Dinimizge, ibadetimizge berilayotgan imkoniyatlar ve dini islahatlar ham maqtovga loyiq ekanligiga guvohi bo'lyapmiz. Ota bobolarimiz bir necha yillar orzu qilib, duo qilib, ko'zlarida yosh ila Alloh taolodan Makka va Madina sari borish yo'llarini yengil qilishni so'rab o'tib ketdilar. Ustozlarni qanchalari Ka'bani ko'ramanmikin deb yig'lab o'tib ketdilar. Bugun mana shu baxtni Alloh taolo bizga nasib qilib turibdi. Hozir shu kunga qadar mana shu joriy yilning 1-yarimida 40 mingga yaqin kishi umrani ado etib keldi. Alloh nasib qilsa yil yakuniga qadar 30 ming nafar odam taxminan 70 mingdan ziyod mo'min musulmonlarimiz, otaxon, onaxonlarimiz, azizlarimiz umra ibodatini bajarish baxtiga musharraf bo'ladilar. Bu Alloh haqqi azza va jallani bergan juda katta ne'mati azizlar. Bu ne'matga biz albatta shukr qilishimiz kerak. Agar shukr qilsak, Alloh ziyoda qiladi. Alloh saqlasin, noshukrlik qilsak, shu ne'matlardan biz bebahra bo'lib qolishimiz mumkin. Alloh bu haqida o'zi Qur'onda ogohlantiradi. Alloh aytadiki, "Astaizu billah, la in shakartum la azidannakum." وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ اِنَّ عَذَابِ لَشَد۪يدٍ Yani Allah Ta'ala ayet yaptı. Eğer beni nimetlerimde şükür kılsengiz, elbette onu ziyade kılalım. Eğer küfrana nimet kılsengiz, onda azabım şiddetli buladı diye. Bu ayeti kerimede Allah kasem bile ayet yaptı. Qasam ki, agar shukr qilsangiz ziyoda qilaman. Ziyoda qilishlikda ham ta'kid bilan la azidannakum deyapti. Arab tili qoidasiga muvofiq buni ta'kid, ya'ni ko'p yanada ziyoda qilishlikni Alloh va'da beryapti. Ammo kufrona ne'mat qilsak, ya'ni ne'matni qadriga yetmasak, buni suiiste'mol qilsak, noshukrlik qilsak, unda Alloh bizni ogohlantiryapti azobini qattiq bo'lishlikdan. Nafaqatgina ne'matlardan bebahra bo'lib qolamiz, balki azobiga ham giriftor bo'lib qolishimiz mumkin. Shuning uchun har bir Alloh haqqi azza va jallani ne'matiga shukr qilishimiz lozim. Ayniqsa bu umra, haj ne'mati azizlar. Bunga albatta shukr qilishimiz kerak. Ming afsuslar bo'lsinki, keyingi paytlarda xolis Alloh uchun qilinadigan savobli amallarda isrofgarchilik, kim o'zarga turli tadbirlar qilish, ortiqcha dabdaba va hashamlarga berilish holatlari kuzatilmoqda. Eng achinarlisi, bu ishlarni butun dunyo nigohida turgan internet sahifalariga joylab borayotganligi har birimizni qattiq tashvishga solyapti. Muhtaram azizlar, haj yoki umra safardan qaytgan insonlar savobli va xayrli ishlarda ibrat, tejamkorlikda boshqalarga namuna bo'lish o'rniga kutib olishdan boshlangan xarajatlar va isrofgarchiliklar hammani hayratga solyapti. Qimmatbaho avto ulovlarda kutib olish, mahallani boshidan uzundan uzun poyandozlar to'shash,
katta pul sarf qilib marosimlarni, to'ylarga, ba'zan esa Alloh bizni kechirsin, shoularga aylantirib yuborish holatlari ko'paymoqda. O'z onasini yoki otasini yoki o'zi birga safarga borib kelgan umra ziyoratidan kelganlar to 1 kilometr uzoqlikdan oyoqlar ostiga gilomlarni solganini guvohi bo'lyapmiz. Hattoki o'sha to mahallasini boshidan oxiriga qadar yasatilgan, sharlar ilingan, hatto bittasi 1 kilometrga qadar har qadamda onasini suratini va ismini yozib chiqqanini ham ko'ryapmiz. Bilasizmi? Eng achinarlisi nima? Kimdir Alloh nasib qilibdi, onasini hajga yoki umraga yuboribdi. Eshigidan 1 kilometr uzoqlikdan oyog'i ostilariga gilomlarini to'shab payondas qilib, har bir joyga ona jonim, jannatim, sizga jonim fido bo'lsin deb hammaga xo'ja ko'rsin qilib riyo qilib onasini kutib olayotgan bir paytda kimdir bemor onasiga dori topaman deb mardikorlik qilib yig'layotganini ko'z oldimizga keltira olmayapmiz. Jonim sizga fido bo'lsin, ona jonim, sizni meni jannatimsiz deb onasini umradan kelishligini hammaga riyo qilayotgan bir paytda shifoxonada onasini mahkam bag'riga bosib yig'layotgan bir faqir yigitni ko'z oldimizga keltiraylik. Undan ko'ra umradan kelayotgan inson o'ziga o'zi qasd qilishligi kerak emasmidi? Borganimdan keyin men Allohning baytini ko'rganimga shukronasiga payg'ambarim Muhammad sallallohu alayhi va sallamning muborak qabrlarida u zotga salom va salovatlar aytishligimga Alloh musharraf qilganligi evaziga mahallamdagi bir nechta kambag'al va yetim yesirlarini boshini silayman degan niyatda qaytishligi kerak emasmi? Ming afsuslar bo'lsinki, bu riyokorlik, bu qilinayotgan dabdaba yo asasalarning hammasi dinimizda taqiqlangan, dinimiz qaytargan amallardir. Yana achinarlisi, qaytib kelganidan keyin bu shoularga, bu dabdabalarga ulanib ketadigan hoji o'tirishlar kabi o'tirishlarni tashkil qilinyapti. Birgina hoji o'tirishni tashkil qilishlik uchun bir kambag'al odamni farzandini to'yiga sarflaydigan sarf xarajatini ishlatishyapti. Siz hammaga kibrlanib, maqtanib, eshigingiz tagida hammaga ovoza qilib bezatib, hammani ziyofatga chaqirib turgan bir paytingizda boshqa bir faqir inson bolasini qanday uylash, qizini uzatish haqida qayg'urib turganligini unutmasligimiz kerak. Hammada ham sizda bor imkoniyat yo'qligini hisobga oling. Qolaversa, bu qilinayotgan ishlarni hammasini xolis Alloh uchun qilsangiz edi, savobi ko'proq bo'lar edi. Dinimizda qilinayotgan qaysi amal bo'lsin, u namoz, roza, zakot, haj, umra, ihson, sadoqat, nima bo'lsin, hammasiga faqatgina ixlos bo'lsagina savob bo'ladi. Ya'ni ixlos bu Alloh uchun qilinadi. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki: "Es'a'iz billah va ma umiru illa liya'budulloha mukhlisina lahud-din hunafa va yuqimus-salat va yutuz-zaka va zalika dinul qayyim." Qalbiki ular faqat yagona Allohga, uzot uchun dinni xolis tutgan va to'g'ri yo'ldan og'magan hollarida ibodat qilishga va namozni barpo qilishga hamda zakotni ado etishga buyurilgan edilar. Ushbu oyati karimada Alloh haqqo azza va jalla xolis o'zi uchun ixlos ila ibodat qilishlikka chaqiryapti. Ya'ni biror bir ishni boshqalar ko'rsin uchun qilinishlikdan saqlanish kerak. Qilgan amalingizni boshqalar ko'rsin deb qilinadigan amal bu riyo. Ya'ni bizning tilimizda xo'ja ko'rsinlik. Boshqalar eshitib qo'ysin deyishlik bu sum'a. Har ikkisi ham katta gunoh bo'lib, qilingan o'sha amalning savobini yuvib tashlaydi. Qiyomat qoyim bo'lganda riyo uchun qilingan amalga hech qanday savob berilmas ekan. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamdan bir hadis bor azizlar. Bu hadisni Mahmud bin Lubayd rivoyat qiladilar.
Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam aytadılar ki, meni sizlerden korkadigan narsamdan en qattiq korkadiganım bu kichkina shirk dediler. Şunda sahabalar soradılar ki, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, وَمَا شِرْكُ الْأَصْغَرِ O şey kichkina shirk nima deb soradılar. Şunda Peygamberimiz aleyhisselam cevap verdiler. Kichkina shirk bu riyodur. İnsanlar amellerine yarasa ceza ya ki mükafat aladigan kunda Allah Teala riyakarlarga qarab dünyada kimler üçün riya kılgan bolsengiz o şeylerge barınlar. Karengler çi, ularının huzurda biron mükafat topar mekin sizler diyar ki. Mana bu gapni Resulümüz Aleyhisselam aytdilar. Demek azizler, bugün onamızga ya ki atamızga hizmet kılıyapman deyip onu riya kılçek, koca kursunge kılıyatken bolçek, kıyamette bu amelimizge asla savab olmuyor. Şunun için hamsız azizlerden, bunda haletlerden saklanışlıkke ve elbette kılıyatken amelimizin halis Allah için kılıçlıkke hareket kılmalıyımız gerekiyor. Bu tadbirlerde yine ikinci katta günahlardan biri bu israf kılıçlıktır. Çünkü bunda israf var. Allah Kur'an-ı Kerim'de ayetledi ki Estaizu billah ve kulu ve şurabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yenler, içinler ama israf kılmayın. Allah israf kılıçlarını sevmez. Azizler, Allah bize nimet verdi. Bu nimetlerden bahraman buluşki haklıyız. Şunun için Allah ait yaptı. Yenler, içinler, merhamet. Ama israf kılmayınlar. Israf kılgende Allah yaman kurar. Şimdi haletler böyle yaptıyken ki, umrege bargen adam sarflegen umre meblağından 10 barabar kilgendenken kufra sarfla devdebe kılıyordu. Yaşı bir insan bana aldım ki kilip et yaptı. Umrege barayı desem, meblağım var ama kayıt kilgendenken hiç nerse yetmeyirken. Yani marasım ve başka meselelerde meblağım yetmegenliği için umrege baralmıyor. Şeriat bunu talep kılmaydı. Borin otaxon, borin onaxon. Qo'shningizni dabdabasi sizni bu xayrli ishdan to'xtatmasin. Shuning uchun ham azizlar, isrof bu katta gunoh. Eng nodir narsalarni qo'yishib marosim qilyapti. O'sha birgina kutib olishligidagi ketgan sarf xarajatning o'zi qancha mablag' ketyapti. Bularning hammasi isrof emasmi? Hatta umrege borgenden keyin qaytib kelayotganda ham hali unga sovg'a berishim kerak ekan, hali bunga hadiya berishim kerak ekan deb o'zi bor yo'q 10 kun 12 kunga borgan ziyoratchi yarim kunini bozorda o'tkazyapti. Allohning baytida ibodat qilishlikdan ko'ra bu yoqdagi odamlarning ko'ynini olishlikka vaqt sarflashligi eng achinarlisidir. Madinai Munavvarada Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamga salavat salom aytishlik baxti va Ka'batullohda Hajarul Aswadni ro'parvosida yoki maqomi Ibrohimda namoz o'qish baxtidan ham ko'ra boshqalarning ko'zini olishga vaqt ajratilgan. Bu narsa achinarli emasmi? Bu isrof emasmi? Umrega borayotgan azizlarimiz xonadonlariga olib keladigan birgina sovg'ani biz tavsiya qilgan bo'lardik. To'g'ri, o'zbekchilik deymiz, qo'ni-qo'shnichilik, quda-andachilik deymiz. Bilasizmi nima olib kelish kerak? Eng katta sovg'a. Siz Ka'bani oldida turib, o'sha sevgan qo'shningiz, qarindoshingiz, qudangiz yoki farzandingizni haqqiga duo qiling. Qaytib kelgandan keyin ziyoratingizga kelganlarga bir qultum zamzamdan beringda va ayting. Ey mening qarindoshim, ey mening qudam, do'stim. Payg'ambarim alayhi salatu vasallamning qabrlari oldida sizni nomingizdan uzotga salom aytdi. Payg'ambarim alayhi salatu vasallamning va'dalari bor ekan. Kim menga salom aytgan bo'lsa, men unga javob qaytaraman deb sizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning javobini hadiya qilib olib keldik. Ka'batullohda qilingan duo mustajab ekan. Ruknul Yamoniyda va Hajarul Aswad oldida va taof paytida Safo Marvada sa'y qilganda siz qadrdonimni nomingizni tilimga olib Allohdan sizning gunohlaringizni kechirishni so'radim.
bu dualarım sizge hediye bolsun deyin. Mana bu sovg'a bo'ladi. Hammani qo'ynini olishlik qiyin narsa. Qolaversa alhamdulillah bugun yurtimizdagi tijorat shu qadar rivojlandiki, hatto bizda bor narsalarimizni ba'zilari o'sha Saudiya Arabistonida yo'q. Har qancha sovg'a salom o'zimizda yetarli. Lekin ming afsus, ibodat uchun borgan odam vaqtini bozorda, do'konlarda o'tkazib yuborishlik bu achinarli hol. Bütün ömür Medine'de yaşayan, neçi yılla Medine-i Munavvara'da istikamet kılgen bir vatandaşımızla bölgen sohbet hayalini okuyun. Medine seferlerden biri de yaşları kekse bölgen, uluğ yaşlık bir vatandaşımızla görüşüp olduk. Vatanı bugün muhabbeti çeksiz edin. Yurtunu sağın geldiğini, vatanı borgisi keliyatkenini aitip kuzige yaş olur. Tahminen yaşları 90'dan aşken vatandaş ediler. Alim kişilerden ekenler. Biz o zatke merhamet kıldık. Uzbekistan'a kelimi. Ahir hazır islahatlar, yollar açıp, bir malal kiliş imkaniyeti var. Bari Uzbekistan'dan kelip vatanizi, yurtizini, tuprağı, hidlerden bahraman bulmuşsun mu, merhamet kılmışsın mı diye takiliflerini bergen edik. Bir kap ayttılar. Ben can deyip borardım. Her gün düşlerimde kiredi. Ama bir payetler, ben gödeklik çağımda oşu yurtta bizni ailemizde kıyınçlik, müşkiller bulup, sabık şuraviler davrıda, ahli ilim, ulamalarındaki tecavüz bulgen mahalde, gödek mahallimde yurttan atan bilen birge çıkıp gitken ben. Afganistan, Pakistan, Hindistan gibi yurtlarda cüde kıyınçlik, darbadarliklerden kimin biz Medine'ye gelip joylandik. Şu kelganimizda o'zimga va'da bergan edim. Alloh menga shu yerda tinchligimni bersa, jonimni omon qilsa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning jivorligida u zotga qo'shni bo'lib shu yerda yashash baxtini bersa, umrimni oxirigacha u zotga salom aytaman degan edim. Agar men boshqa joyga safar qilsam, Rasulullohga salovat va salom ayta olmay qolamanda. Mana 40 yil bo'ldiki, men biror marta Madinadan tashqariga safar qilmaganman. Har kuni u zotga salom aytmasam bo'lmaydi dedi. Bu gapni eshitar ekanmiz biz yig'ladik. Biz 3 kunga borib ham u zotga salovat aytishlikni o'rniga yarimini do'konda o'tkazishligimiz, yarimini bozorda o'tkazishligimiz qanchalik biz uchun noshukurlik ekanligini bilib biz ko'zimizga yosh oldik. Muhtaram azizlar, modomiki siz niyatingiz ibodat, Allohning ajri mukofotini olish bo'lsa, boshqa ishlar bilan band bo'lmang. Balki o'sha Madinada Rasulimiz alayhisolatu vasallamga ko'proq salovat va salom aytib, ravzada namoz o'qish harakatida bo'ling. Demak, mana shunday illatlarga sabab bo'ladigan, ya'ni shunday ne'matlardan bebahra qiladigan birdan bir narsa bu riyo va mana bu dabdababozlik. Shuning uchun siz azizlardan barcha umra yoki hajga niyat qilib turganlardan eng birinchi hammamizga Alloh ixlos bersin. Xolis bo'laylik. Riyodan qochaylik. Isrofdan saqlanaylik. Men so'zimni oxirida ayni kunda umraga niyat qilib turgan yoki umrada bo'lgan azizlarimiz uchun eng oxirgi bir iltimos murojaatim bilan yakunlamoqchi edim. Muhtaram umrani niyatida turgan hoji ota hoji onalarimiz, ayni paytda Ka'batulloh atrofida taob qilayotgan azizlarimiz yoki hozirgi kunda borishlikka jazm qilib turgan azizlarimiz, keling har birimiz oldimizga bir niyat qilaylik. Agarki Alloh meni Ka'batulloh taofiga musharraf qilsa, Alloh meni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ravzalariga borib namoz o'qishlik, u zotni qabrlariga qarab salovat va salom aytishlik baxtini bersa, ushbu ibodatdan qaytib kelganimdan keyin hech qanday riyo qilmaslikka, isrof qilmaslikka, balki hech bo'lmaganda ikkita kambag'al oilaga qo'limdan kelgan yaxshilik qilishlikka Alloh nasib qilsin deb va'da qildim. Alloh shunday qilsin. Agar kim bir yilda 70 ming mana odam umraga boryapti ekan. Hozirga qadar 40 mingga yaqin bordi. Agar har bir 40 ming odam ikkitadan kambag'al oilani boshini silasa, 80 mingta oilani xonadoniga baxt kirib boradi.
Siz o'sha umraga kelganingizdagi tadbir va marosimingiz, isrofingiz, riyo, xo'ja ko'rsin marosimini ketadigan xarajatini bitta kambag'al oilani bolasini maktabi uchun, ta'limi uchun bersangiz edi. Yoki bolasini davolatish uchun dori izlayotgan yoki ota-onasini davolatishga dori izlayotgan bemorga bersangiz edi. Bugun topgani oshga nonga yetib zo'rg'a yashayotgan azizlarning xonadoniga o'sha xursandchilikni kirgizganingizda edi. Buning savobi bu dabdababozlikdan ko'ra chandon-chandon ko'p bo'lar. Shuning uchun azizlar, keling shu niyatimizni amalga oshiraylik. Har bir umrachi qaytib kelganidan keyin hech bo'lmaganda ikkita qodir bo'lganicha balkim o'ntalab kambag'al va faqir oiladan xabar olish shiorini olg'a suraylik. Va bu niyatimizga Alloh muvofiq aylagan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.